E'tibor va hushyorlikni oshirishga undovchi lavha dasturimizni davom ettiradi. Bugun kun sayin yo'l transport hodisalarining soni oshayotgani hech kimga sir emas. Achinarlisi esa halok bo'layotganlar soni ham halokatlar soniga mutanosib. Qoraqalpog'istonda yuz bergan shunday baxtsiz hodisalarning birida 23 yoshli yigit afsuski halok bo'ldi. Holat haqida batafsil ma'lumot Aydin Alambergenova lavhasida. Mazkur holat Qoraqalpog'iston Respublikasi Xo'jayli tumanida sodir bo'lgan. Bu bo'yicha Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga 16:12 lar atrofida ma'lumot kelib tushgan. Holat esa xabardan qariyb yarim soat oldin yuz bergan. Xo'jayli rayon aymoni o'tuvchi 4R171D avtomobil yo'lining, ya'ni Xo'jayli qalasidan kirish yeridagi 78 km aralig'ida Nexia markali avtotransport qurali, Colt markali avtotransport qurali bo'linib ketganida yo'lni o'tkazib yurmoq natijasida yo'l transport hodisasi kelib chiqqan. Жол трансфер хадисесинин натыйжасында болса, Колтман автотранспорт алында кыска тутасуу акыбетинде өрт келип чыккан. Nexia rusumli avtomobil haydovchisi ikkala qo'l va o'ng oyoq sinishi tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan. 2000-yilda tug'ilgan Cobalt avtomobili yo'lovchisi esa afsuski halok bo'ldi. Suv o'rt ichinde Колтман автотранспорт ичиндеги жолоочусу тене жаракатын алып, яны суу вакыя орнунда кайтыш болгон. Азыркы вакытта Хожайли районунун Ички иштер бөлүмү жанындагы тергөө бөлүмү тарабынан тергөө алып сураштыруу жумуштары алып барылмакта. Маалыматтарга көрө, халаттын келип чыгышыга автомобилдердин жол талашышы себепчи болгон. Табиики натыйжа аянычтуу. Кайдаларга амал кылынганда балки мындай халат содур болмасмыды. Бу күн Айдын Алланбергенова, Зафарбек Артыкбаев, Карагалпакстандан.